Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. Plus 42 06 02 61 27 13 yoki 42 07 73 26 72 30. O'zingizni qiziqtirgan mavzularda fikr bildiring. Sizni qiynayotgan muammolar bo'lsa ayting. Guvoh bo'layotganingiz voqea hodisalar haqida zamondoshlaringizga xabar bering. Qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. Plus 42 06 02 61 27 13 yoki 42 07 73 26 72 30. Ozodlikka tinglovchi va mushtariylardan bo'layotgan qo'ng'iroqlar, yo'llanayotgan SMS xabarlari asnosidagi suhbatlarda yana turfa mavzular, turfa mulohazayu istaklar jamlandi. Uyi yiqitilib, tovon o'rniga tahqir ko'rgan ayol. Xorazm viloyatidan qo'ng'iroq qilgan 59 yashar Janub gaz qurilish shirkati xodimi Adiliya Xudoyberganova Urganch shahar hokimiyati va prokuraturasini firibgarlikda ayblandi. Suhbatdosh yashagan uy o'tgan yil yiqib tashlangan edi. Adiliya Jumaniyozova yiqib tashlangan uyi uchun tovon o'rniga prokuratura xodimlari tarafidan tahqirlanganini aytadi. Muammo birinchi muammo bir yil snos bo'ldi, bizdan joylarimizni snosi bo'ldi. Qonun bo'yicha meni uyimda ikki oila yashayapti, to'y meni o'g'lim oilasi bilan, men qizim bilan. Propiskada bor postoyanno. Hakim shahar hokimiyati bizlarga firibgarlik qilib, mashinistlar dedi. Bizlarga положено было земельный участок bilan kvartirani компенсация положена эта. Лекин без зарафакат 38 миллион бердена и все, что он бля. Вот. Жилищный кодекс был учален, без зара и фиаля учен, без зара земельный участок бля. Компенсация полуположена эта. А маленьким хакимият, шерлы хакимияты, без зара уны бермеды. Мен бутырье опискедан геленнен кейн, мен областной хакимият обарным. Областной хакимият айтты, без зара начин геленсин, барым сот агарин дады. Тоже муамманы geçmediler. Кейін мен генеральный прокуратураға яздым. Мені оғын генеральный прокуратураға язды. Хәм мен бізләні аризаларымыз ена бер ақайты келді. Ена стопор болып кетті. Мана хаким, шәрлі хакимы мен қабылына бар әдім. Ина әлі бір ай жоқ. Мен кәсірді үшін үшін мен көші әчіп білмедім. Мен дүйін бірінші дүйін кәсіп көші әчіптім. Шәр хакимына бір айымынан алдым барғанымда, ная, приема. У мана айтады, Аделя апа дейді, поезд кетті дейді мана. Ұялмайын. А поезд кеткен болса пассажирға қалып кетті құдады, Ильхама айтады, Якубов Ильхам. Осын уайты мәні сота бәріндәді. Кейіп шуланы мән назарге алдымдан, бүйін обыл прокуратураға жол кеттім адамда. Где-то 15 сәкен 11-лерде бардым. Как всегда, көчеде адамла дұрыпты, ма камера түшірдім, оланы фотосъем кекылдым. Көчеде минус 5 градус. Бізде көчеде тұрыпмыз, мүмкін әмәз, ішана кіріш мүмкін әмәз дәді. Шы дұрыпмыз, кейін милицияларға айттым, бәркет тапқайса чақырыңа, бізде әні қабыл қылсыңа, бізде ит әмәзіміз, мал әмәзіміз дәдім, көче сауық дәдім, ит әмәз. Шы бәрбір ола мәні өстірмәді. Кейін мен көчеге чықтымдан, ана ол проходной ерден чықтымдан, мен енді айттым, бәрбір яшылысы, я әдетті шығар. Я бір нәе чықырды, дұрар әдім көчеді. Руын оны киярымда арқамдан машин келді. Мексия, ақ. Елдіден милицел айты қачып тұрында яшылы келді дәді. Осын дарвазаны аштыладан, ұз келді, келіңа доклад ұртты. Найтым өзінсі руководитель, да, я дәді, я к вам пришла дәді. Осын милицияға мәні яман көрсәтіш үшін, бұ дейді аяқ жәнжәнләшмәке келді дейді. Шу дәрәді әчәлі беспредел, вы знаете, они зажрались уже. Adiliya Xudoyberganova kelasi yilning obod turmush yili deb e'lon qilinishi yuzasida ham ozodlik bilan suhbat davomida izoh berdi. Yo'q. Потому что сегодняшний день, как я могу верить в светлое будущее? Я не верю никогда этому. Потому что сегодняшний случай – это еще одно доказательство тому, что на нас наплевали, нас выгнали из наших жилых домов, и теперь проблему идите сами решайте. Вот это я заявляю уже откровенно. То есть то, что говорит Каримов, я сейчас не постесняюсь этого, пусть меня арестуют. Типа того, что как будто бы Каримов лает как собака, но караван идет. Вот это конкретно, вот сегодня со мной вот такая история произошла. Demek siz nimaga ishonmaysiz, obod turmush degan g'oyaga ishonmaysiz? Ishonmayman. Men hozir kallamni nima bilan, topor bilan pusmga atri
сейчас голову, да, снимут. Я не поверю, потому что я не молодая женщина. Меня сейчас в такую ситуацию, да, поставил вот этот президент, потому что без его ветра все равно бы это не сделали. В 60 лет я должна с нуля начинать покупать эту квартиру за 150 миллионов. Откуда я возьму эти деньги? Xorazm viloyatidan qo'ng'iroq qilgan 59 yashar Janub gaz qurilish shirkati xodimi Adeliya Xudoyberganova, demak, uyi yiqitilib, tovon o'rniga tahqir ko'rganini bildirdi. Ayni paytda Rossiyada mardikorlik qilayotgan andijonlik 25 yashar Azizbek bizga qo'ng'iroq qildi va O'zbekistonda obod turmush yili deb e'lon qilingani borasidagi o'zini e'tirozlarini bildirar ekan, militsiyaga ishga kirganlarni ham turmushi obod emas deb ta'kidladi. Ko'rdim aka, o'qib shu nimalaringni ko'rdim aka. Endi nima deb, siz nima deb o'ylaysiz? Qanaqa tushunasiz bu obod turmush deganini? Nima o'zi bu? Aka, to'g'risini aytsam, kerak bo'lsa-chi, men fikrim aka, O'zbekistonga nisbatan umuman qaytib bormaslik. Gapni ochig'i, chunki shunaqangi bir nima bo'ldi aka, umuman bir odamlar bir-biriga ishonish, bir nima desa bo'ladi, bir-biriga bir mehr oqibi degan narsa qolmagan. Men buni misol yilli qanaqa kelishi menga qizig'i yo'q. Endi obod turmush bo'lib ketsa ham qaytib bormaysizmi? Ya'ni turmushlar obod bo'lib ketib, qarabon bo'lib ketib. Nima misol uchun shuncha payt obod turmush bo'ldimi? Normali bo'ldimi shuncha payt? Men 25 ga kirgan bo'lsam, 25 yil ichida ko'rgan kunlarim qana obod turmush bo'ldimi aka? O'zi ko'nglim qolib ketdi aka meni. Nima deb o'ylaysiz, obod turmush degani nima o'zi u? Mana shu so'zni. Obod turmush degani misol uchun mana aka-ukani bir-biriga mehr oqibatligi birinchi ostonadan boshlanadi, to'g'rimi? Oiladan boshlanadi hamma narsalar. Ota-onani birinchi misol bola uyiga qarab, misol ko'cha-ko'yda oshna og'inlarga qarab yurgisi keladi, boshqa qilgisi keladi. Men shunday narsada o'sganman ekanki, yoshligimdan beri. Bir kam dunyo to'g'ri peshonamga yozgani uchun Allohga shukr, turmucham sog'. Misol harakat qilsam pul topaman, yana boshqa. Hozir hamma narsa pulga borib taqalyapti. Buni hamma ko'z bilan ko'rib turibdi. Prosta haqiqat tan olishni umuman hech kim xohlamayapti O'zbekistonda. Men mana 2011 aprelda men Moskvadan borib aka ichki ishlarga dokument topshirdim, shunaqa ko'nglim qolib ketdi. O'sha apreldan to noyabrgacha yugurdim, rosa yugurdim. 3 marta nabor bo'ldi. Uchalasi menga abishat qilishgan, 3000 ko'kida shapkasini berganman men. Menga abishat qilishgan, sen hech narsa qilmaysan, biz seni ishga olib kirib qo'yamiz degan. Men shuncha harakat qildim, shuncha harakat qildim. Misol, xo'p, yaxshi, men to'g'ri, lekin misol jismoniy tomondan o'zim o'tib berdim hammasini misol. O'sha nima qilingan to'g'ri, endi o'qimaganligim uchun, chunki nima sabab? Oila sharoitim, pul kerak oilaga. O'sha tomonlama maktabga borib, bormay o'qib yurib, men mayli endi pul bilan bo'lsa ham ishga kirib olaylik, kam ko'stini keyin ishlab ham nima qilaveramiz, o'qib yurganamiz deb rosa harakat qildim aka. Lekin kira olmadim. Habishat ham qilgandi, kirgizish olmadim. O'shanda shunaqa ko'nglim qolib ketdi. Qayerga kirmoqchi edingiz o'zi? Nima edi o'zi bu? Nimadan bor bu? Ichki ishlar, shu oddiy bir qo'rg'ulashga. Shu Andijon viloyatini o'sha qo'rg'ulash bo'limiga. Siz militsiyaga ishga kirmoqchi edingiz, taxminan tushunishimcha. Militsiyaga, shu militsiyaga ishga kirmoqchi edim. Shunday narsalar bo'layapti aka, umuman shunaqangi bir ko'nglim qolib ketdi meni. Nahot shu paytgacha haqiqat, menga obod, menga qiziqi ham yo'qda endi bu narsalar. Militsiyaga ishga kirganlar turmush obod bo'layaptimi? Turmush qanaqa obod bo'ladi? Yo'q, militsiyaga ishga kirganlarichi? Militsiyaga ishga kirganlardan yo'q aka, men uni keyin bildim, chunki o'sha narsani men tashqi tomondan ko'rgandim. Ha, yaxshi yurib ketganda, znasi yaxshi ekanda deb tashqi tomondan e'tibor bergan ekanman. Ichkaga, ichkariga kirib turib, men ulardan o'sha nimalarini ko'rib, yana ham ko'nglim sovib bordi shularniki. Ularga ham oson emas ekan. Chunki sababi nima? Bitta oyog'i uyda bo'lsa, bitta oyog'i o'sha xonasida bo'ladi. Normal uyda o'tira olmaydi. To'g'ri, endi misolchi ish bo'lgandan keyin ish qilish kerak, lekin unchalik darajada emas. Shunchalik ulardan shunchalik iloji yo'q. Misol, ulardan pul topish kerak, oila boqish kerak. Shunchalik poraxo'rlik bo'lib ketganki, buni tasavvurimga qay bo'lsa bilmayman, buni tasavvurimga sig'dira olmayman. Mana hozir siz Rossiyada yashayapsiz. Demak, Rossiyadagi turmush obodmi? Aka, bu yerda haqiqat bor. Haqiqat bor degan sababi, ozroq ishlasangiz, misol, qancha mehnat qilsangiz, o'shanga yarasha pul topasiz bu yerda. Bu yerda ko'ryapman, qani biz misol obodchilik qanaqa yil kelishdan ham misol mana Rossiyaga kelib, mana qarang. Oilam shu tirikchilik, bola chaqa quraman deb, uylanmaganlar uylanaman deb yaxshi niyatda pul topib boryapti, hech narsa bo'lmayapti. Hech narsa bo'lmayapti. Chunki mana qarang, shu yerda birovlar arava tortgan, birovlar birovni eshigini tupurgan, sidirgan. Qani bizga nima ko'rsatgan? Qani bizni yoshlarimiz, kelajagimiz degan qani bir
aka bu narsani men tasavvurimga keltirish uchun bilmadim, voy bu sizga to'g'ri, men misol uchun boshiga tushmaguncha bu narsani tasavvurga keltirib juda ham qiyin ekan to'g'risi. Bilmadim men, lekin shu gruppalaringga druzya bo'lib odnoklassnikdan nima bo'ldim, lekin juda ham qiyin ahvol O'zbekistonda. Bilmadim keyinchalik nima bo'ladi. Rossiyada mardikorlik qilayotgan andijonlik 25 yashar Azizbek O'zbekistonda obod turmush yili kelishiga ishonmasligini bildirgan bo'lsa, Namanganning To'raqirg'on tumani Gul qishlog'idan kelib Moskvada hammollik qilayotgan Nazarbek, gaz bo'lmasa ham chiroq yonsa bu obod turmushning aynan o'zi deb ta'kidladi. Bilmoqchi edim endi qanday nima desa bo'ladi. O'zbekistonda bu svet o'chishi hali ko'p davom etarmikan bir shu savolni bermoqchi edim akajon. Endi bu pashta yo'q hisobda misol. O'shaning uchun aytyapman. Svet bor nima desa bo'ladi, chasti beradi, o'ta kam. O'chiradi, yoqadi, o'chiradi, yoqadi, shu pashta yo'q desa ham bo'ladi. Mana yanagi yil obod turmush yili deb e'lon qilindi-da O'zbekiston rahbari Karimov tarafidan. Buni nima deb tushunasiz? Nima o'zi bu obod turmush degani? Endi bilmadim akajon, men faqat shu yaxshi bo'lib ketadi deb o'ylayman. Endi sekin-sekin misol mustaqil bo'lganimizga hali hech qancha bo'lmagan, hamma narsa sekin-sekin bo'ladi. Endi prosta qish ichi misol yo gaz yo'q, yo svet yo'q, shu tomonlama endi men bir savol berayman dedim. Mana 29 yoshga kiribsiz, o'shandan 20 yil, 21 yil O'zbekiston mustaqilligida ko'rdingiz-da? Esingizda taniganingizdan beri. Xo'p, obod turmush bo'lganmi bizada? Mana 20 yil ichida. Endi bilmadim, balkim bo'lgandir akajon. Sizni oilangizda bo'ldimi shaxsan, sizni qishlog'ingizda? O'sha To'raqo'rg'on Gul qishlog'ida obodlik bo'ldimi? Obodlik bo'lib turadi misol. Nima desa bo'ladi bu? Men pashta to'g'risi aka 9 yildan beri o'zim Moskvadaman. Pashta oxirgi paytlarda uncha bilmayman. Boraman bir oy, 2 oy shu. O'zim soham elektrik akajon. O'zim kollejni bitirganman elektrik sohasi bo'yicha. Obod turmush degani nima endi? Masalan, gaz yonib tursa, svet bo'lsa, odamlar ish top oylik olsa shu obod turmushmi, shunaqami? Shunaqa desa bo'ladi, to'g'ri. Haqiqatda misol hech qachon ham yo'q, to'liq bo'lmaydi, hatto bir tomonlama bo'lsa ham yaxshi bo'ladi. Masalan qanaqa? Endi misol hech bo'lmasa mana gazni o'rnida gaz yo'q, svet yo'q, hech bo'lmasa bittasi bo'lsa, yo gaz bo'lsa, yo elektr energiyasi bo'lsa misol. Hozir ikkalasi ham yo'qda, hozir misol nima desa bo'ladi, uyga pechka yoqiladi, o'tin narxi o'zi qancha, sotib olish qancha. Uyda misol hech kim ishlamaydi. Men bitta o'zim ishlayman Moskvada, o'zim ishlab jo'nataman akajon. Uyda ham bitta o'g'ilman, katta farzandman. Nazarjon, agar muqoyasa qiladigan bo'lsak, taqqosladigan bo'lsak, Rossiyada turmush obodroqmi O'zbekistonga nisbatan? Albatta, bu yerda har doim ishlab pul topsa bo'ladi. Bu yerda yaxshiroq deb o'ylayman. Misol oddiy, har doim o'rtacha oylik misol oddiy grushchi bola olyapti 700-800 rubl kuniga. 700-800 rubl bilan o'zimizni pulga hisoblasam, pashta 80 ming misol 70 ming shunaqaga boradi bir kunlik ish haqi. O'zimizda pashta bir oy ishlaysiz pulga. Deydi Namanganning To'raqo'rg'on tumani Gul qishlog'idan kelib Moskvada hammollik qilayotgan Nazarbek. O'zbekistonda obod turmush Rossiyadagi muhojirlar puliga bo'layapti degan Moskvada simkani sotayotgan 44 yashar asl andijonlik Farhodbek Ozodlik radiosini muxlisi ekan va bu kishi eshitirishlarimiz mavzusiga oid o'z takliflarini ham aytdi. Menda bitta iltimos bor edi. Men sizni muxlisingizni mana shu chodir xayol, mana bir ikkita asha eshitirishingizni juda bir qiziqish bilan eshitar edim. Hozir endi mana Moskvada muhojirlikdaman aka. Endi bitta bir tema misoldan bitta tema asha eshitirishlaringizdan qaysi bir temaga mos keladigan bo'lsa, shu bitta tema qilaylik dedim. Men o'zim ham kerak bo'lsa ishtirok etaman. Mana shu yerda bir ikkita nima desam bo'ladi? Soqol qo'yib musulmonman deb o'zbeklarni chechen millatidagi banditlarga sotib tirikchilik qilib yurgan nima deydi vatan xoinlari deb uchradimda men shunaqa odamlarga. Shularni bir shular to'g'risida bir tema ochib bir eshittirish qilsak, yaxshi endi sizlar xohish bo'lsa shu eshittirishga bir vatan tuyg'usidan judo bo'lganlar deb turib tema qo'yib shularni bir shaxsini misoldan sharmanda qilsak bir yer yuzidagi o'zbeklarga demoqchi edim. Rahmat taklifingiz uchun. Xo'p, bo'pti. Shunda shunday bo'layapti-da. O'zimizni millatdan O'zbekistondan, Andijondan, Samarqanddan kelishib, o'zimizni bolalarni men iymonliman, men soqol qo'ygan, men nima iymonli odamman, sen menga ishonaver deb turib, olib borib chechendek banditlarga sotishyapti Moskvada. Har bittasidan 5 ming, 10 ming rubldan olishdi, 30-40 ming qilib turib, uyiga qochishyapti. Bu yerda u odamlar sarton bo'lib, 2 oy, 3 oylab bir so'm qolib, boshini qayga urishdi, bilmay yuribdi-da aka. Farhodjon, yana bitta savolim bor edi. Obod turmush degan
Narsani qanaqa tushunasiz? Kelasi yil obod turmush yili deb e'lon qilindi O'zbekistonda. Obod turmush aka biz uchun jannatda bo'ladi aka. Obod turmush deganda men jannatni tasavvur qilaman xolos. Boshqa narsasini men tushungandirsiz nima demoqchi bo'lganimni. O'zbekistonda bo'lmaydi unaqa. O'zbekistonda bo'lmaydimi tur obod turmush? Sal bir sal bundayroq bo'lmaydimi? Obod turmush bo'lyapti O'zbekistonda. Rossiyani puli bilan bo'lyapti aka. Muhojirlarni puli bilan. Erkin mikrofon ruknosida berilayotgan fikr mulohazalar oddiy o'zbekistonliklarning shaxsiy ko'zqarashlari ifodasidir. Bu mulohazalar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas.